Assalamu alaikum okuyucular. Bugünkü mavzu şart ergeçlerle koşma gelipler, yani conditional nouns. Olduğunki mavzularda koşma gelipler strukturası bu içe, ya ki mazumuna gelipler, kendi yasalı şartla gelipleşkenimiz. Ve ondan hem olduğunki mavzularda 16 tazama şartlı payet signali gelipler, kesim strukturasına koyuluşu, ya ki bu masam kesim strukturası gelipler, qaysidir payet signali qo'yilishini o'tganmiz. Mana bu conditionallar shartli ergashganlar qo'shma gaplar ulardan biroz farq qilganligi uchun ham mana payt signalining qaysi bo'lishiga qarab kesimni bosh gapni kesimi ergashganlar kesimi qanday bo'lishidan kelib chiqib yoki bo'lmasam voyaga zamonlama moslashuv qoidalaridan biroz farqli bo'lganligi uchun bu qo'shma gaplarni alohida o'rganishimizga to'g'ri keladi. Bu yerda o'zi asosan oladigan bo'lsak, testlarda yaxshi natijaga erishish uchun yaxshi degani bu o'sha 80-71% dan yuqori 80% atrofida natijaga erishish uchun o'zi 4 ta strukturasini bilsak yetadi aslida. Demak, bu strukturalar birinchisi, ikkinchisi, uchinchisi va 4-chisi. Mana shu 4 ta strukturani biladigan bo'lsak, o'zi ancha-muncha to'g'ri yechish mumkin bo'ladi testlarda yoki qo'llayotgan paytda to'g'ri qo'llash mumkin bo'ladi. Lekin ba'zi boshqa holatlari, boshqa shakllari ham bo'lganligi sababli buni to'liqroq strukturalarni o'rganishga to'g'ri keladi aniq natijaga erishish uchun. Demak, shartli ergashganlarni qo'shma gaplarni bog'lovchilari, demak, if agar ma'nosidagi unless masa inkor ma'noli bu unlessdan keyin not yoki inkor shakli kelmaydi deb aytyapti sizlar bo'lsa on condition z z har qanday holatdan tushib qolishi mumkin sharti bilan provided z providing z bu ham sharti bilan supposed z supposing z bu ham sharti bilan yoki tasavvur qilaylik deb tarjima qilinadigan bog'lovchilar demak, shartli ergashganlarga qo'shma gaplarni hosil qiladi. Lekin asosan bu yerda if agar ma'nosidagi if ifni make ma'nosida o'tgan darslarda aytganmiz. Oldidagi boshqa gapni kesimni so'rov ma'nosidagi fe'llardan biri bo'lishi kerak deganmiz. Qolgan hollarda if demak agar deb yoki o'zbek tiliga qo'shimcha qo'shilgan bog'lovchi ni tarjima qilish mumkin, sadek tarjima qilish kerak bo'ladi. Asosan mana shu if'ni e'tiborga olasizlar bu yerda. Demak, shartli ergashganlarga qo'shma gaplar strukturalariga ko'ra bir necha shakllarga bo'linadi. Mana bu yerda real conditionals bo'lyapti. Ya'ni real conditionals deganimiz ergashganlarni dagi voqeani bajarilishi sharti bilan boshqatdagi ish harakat sodir bo'ladi. Ya'ni haqiqatga yaqin bo'lgan qo'shma gap hisoblanadi, bajarilishi haqiqatga yaqin bo'lgan. Ular o'ziga ikkiga bo'lingan ekan. Undan keyin ikkinchisi present va future amriya. E'tibor qilinglar, real conditionsda ikkita struktura, future uchun ham, present uchun ham alohida struktura bor. Lekin amriya haqiqatdan yiroq sodir bo'lishi ehtimoli bo'lmagan voqealarni aytayotgan paytimizda, demak, ikkalasi uchun bir xil struktura present va future amriya strukturasi bo'lyapti. Agar o'tgan zamondagi bo'lmaydigan haqiqatdan yiroq voqeani aytadigan bo'lsa, past amriya strukturasi ishlatilishiga to'g'ri keladi. Demak, bizada asosiy oladigan bo'lsak, real, demak, unreal va past amriya strukturalar bor ekan. Ularning ham bo'limlari bor, o'ziga yarasha. Ulardan tashqari, mana shu unreallarni o'zi past unrealni ikki xil aralash bo'lishi holatlari bor. Demak, unreal bilan past unrealni ikkita gapda, qo'shma gapni ikkita gapida aralash bo'lish holatlari bor. Yoki bo'lmasa, mishli gaplar bor. Mishli gaplar holatida ham, demak, bu yerda faqat ergash gapda o'sha aslidagi zamonidan ko'ra bir zamon orqada ishlatiladi. Demak, boshidan ko'rishni boshlaymiz. Birinchisi real conditionals, boyagi aytganimizdek, ergash gapdagi ish-harakat bajarilishi sharti bilan bosh gapdagi ish-harakat sodir bo'lishi mumkin bo'lgan voqealarga nisbatan ishlatiladi. Bu holatda ikkiga bo'linadi dedik. Future real. Aslida present real-ni avval yozishimiz kerak edi,
nisbatan future yani strukturasi ko'proq ishlatiladi. Sababi aytganimiz, agar qo'shma gapda bosh gapda vichelli yoki present strukturani qo'yish kerak bo'lsa, odatda o'sha future ya'ni vichelli strukturani qo'yamiz. Sababi hayotda ham umuman olganda bir martalik voqeada ko'proq uchraydiganmiz. Shuning uchun ham ko'proq uchraydiganini avval qo'yyapmiz sizlarga. Mana strukturasi ega vichel ba'zan nemizlar yo'g'intu fe'l bo'lishi mumkin. Demak, ega vichel fe'l ikkinchi darajali bo'lagida, ikkinchi darajali bo'lagida deganimizda to'ldiruvchi hol nazarda turadi. Mana shu ikkinchi darajali bo'lagida tarkibida qaysi signallar ham bo'ladi. Undan keyin if bog'lovchi ega fe'l fe'lsiz ikkinchi darajali bo'lagida bo'lgan. Yana eslab qolasizlar, barcha strukturalar uchun ham ingliz tilida shunday imkoniyat borki, o'zbek tilidan farqli ravishda ergashgan avval kelib keyin boshlab kelishi ham mumkin. Demak, bu holatda o'sha elif ism ko'piruvchi hol strukturasi bo'yicha bitta gapni tugaganini bilib olishlariga to'g'ri keladi. Agar ergashgan keyin keladigan bo'lsa, unda hech qanaqa muammo bo'lmaydi, sababi bog'lovchilarni yodlagansiz, bog'lovchilarni topib olib, bog'lovchidan bog'lovchigacha bo'lgan qismni boshlab, bog'lovchidan keyingisi ergashgan deb olib ketaverasiz. Agar ergashgan avval keladigan bo'lsa, unda ikkinchi gapdagi kesimni topib olib, kesim orqali egani topib olasizda, mana shu egadan oldingi gap ergashgan bo'ladi bu holatda. Demak, mana shu struktura ekan future. Ularni qayt signallari qachon shu strukturani qo'yamiz? Agar gapda, birinchi gapda ham, ikkinchi gapda ham yoki ikkala gapda ham tomorrow, next plus vaqt the day after tomorrow, in plus vaqt, at plus vaqt berganda vaqt deganimizda future vaqt nazarda tutiladi bilasizlar. Yoki qolgan barcha futurening o'zini payt signallari bo'ladigan bo'lsa, demak mana shu strukturadan foydalanishga to'g'ri keladi. Misolga qaraydigan bo'lsak, I shall take him to hospital if he feels bad tomorrow. Bu yerda tomorrow borligidan bitta gapdagi bu gapga tomorrow qo'ysangan farqi yo'q. O'sha qo'shma gapni qaysidir bitta gapida mana shu payt signallaridan biri bo'lsa, yuqoridagi strukturani qo'yishga to'g'ri keladi. Demak, o'zbek tilida ergashgandan boshlab tarjima qilamiz. Agar u yerdagi o'zini yomon his qilsa, men uni kasalxonaga olib boraman. Bu o'sha zamonga moslashuv strukturasiga to'g'ri keladigan hisoblanadi, chunki real condition ular boshqacha future ergashganda present strukturasi bo'yicha bo'lyapti. Demak, bu yerda agar strukturani moslaydigan bo'lsak, aytaylik, I shall take you to hospital if you feel bad tomorrow. Buni o'zgartirsak ham bo'ladi. Sababi nima dedik? Nima? Bu yerda ergashganda fe'l yoki fe'lsiz keladi dedik. Buni egasiga qaraymiz. Mana shundan kelib chiqib, yoki bo'lmasa boyagi aytganimizdek, ingliz tilida ergashgan avval kela oladi dedik. Bunda muhimi ergashgan avval kelgan paytda punktuatsiya nuqtai nazaridan bu yerda ergashgan tugagandan keyin aslida vergul qo'yilish kerak, lekin vergul qo'yilishiga ko'p ham e'tibor qilmaydi. Ko'pincha xuddi shu gapni if he feels bad tomorrow, I shall take him to hospital deb olsak ham bo'laveradi. Ya'ni bu holatda boyagi aytganimizda ergashgan avval bosh gap keyin kelishi mumkin. Demak, ertaga u o'zini yomon his qilsa, men uni kasalxonaga olib boraman bo'lyapti. Ikkinchisi present real. Present real deganimiz bu o'sha bir martalik emas, doimiy bo'ladigan yoki nima desak hozir bo'layotgan voqea bo'lishi mumkin. Xuddi shu odatda bu strukturalarda kerak bo'lsa continuous shakllanishlar bo'lishi ehtimoli bor bo'ladi. Demak, strukturasi yerda ega fe'lsiz ikkinchi darajali bo'laklar, bog'lovchi if ergashgan ketadi, ega fe'lsiz ikkinchi darajali bo'laklar. Demak, bu yerda oldingi strukturada man bir marta emasligi, ya'ni vichelda emas, xuddi ergashgandagidek boshlayapti ham fe'l yoki fe'lsiz keladi, egani qaysi shaxslarligiga qarab turib. Demak, payt signallari bunda o'sha o'zimiz bilgan always, usually, often, every plus vaqt, seldom, sometimes, now, at present, at the same time, currently, present continuous payt signallari bo'lishi mumkin. Demak, bunda har doimgi voqealar odatda aytiladi. I usually take him
into hospital if he feels that. Men o özünü yaman hissedirse odatda uni kasalxonaga olib boraman. Bu endi yuqoridan gapdagidek bir martalik emas, odatdagi adoyimgi voqealarda gapirilyapti. Unday bo'lishmas strukturani agar o'zgartiradigan bo'lsak, masalan, I usually take emas, he usually takes bo'lishi mumkin. Yoki bir sayr yashayapti, oladigan bo'lsak, I usually take you to hospital if you feel. Ya'ni egal qaysi bo'lishiga qarab turib oddiy shakldagi fe'l yoki uchinchi shaxs bo'lib bo'ladigan bo'lsa feelsiz qo'yilishi bo'ladi. Xuddi shu holatda if he feels bad, I usually take him to hospital. Agar ergashib avval aytiladigan bo'lsa. Aytdim sizlarga, demak, ergashib avval keladigan bo'lsa odatda verbal keladi, lekin ko'pincha verbal e'tibor qilmaydi. O'sha vergulsizlar ishlatilaverishi mumkin. Bu degani struktura boshqacha bo'ldi degani emas, ikkilanishga hojat yo'q. Bu demak bo'lishi mumkin bo'lgan voqealar, ya'ni agar u o'zini yomon his qilsa, demak men odatda uni kasalxonaga olib boraman. Bo'lishi mumkin, ya'ni ergashgandagi o'zini yomon his qilishi sharti bilan men undan boshqa yerdagi voqeada kasalxonaga olib boraman. Endi unreal conditionlarda esa bo'lmaydigan voqea. Demak, sayda deb tarjima qilinadi. Bu holatda ardir qo'shib boshqacha tarjima qilinadi. Xo'p, present va future unreal ekan bu. Demak, unreal conditions deyiladi bu. Demak, strukturasi bitta ekan. Real conditionlarga o'xshab ikkalasi ikkita emas. Bu degani mana shu future real bilan present real hayot signallari ikkalasi birgalikda bitta strukturani hosil qiladi, haqiqatdan yiroqli bo'lgan holatda. Bu degani nima? Testlarda sizlarga uchraydigan bo'lsa, yo bu struktura yoki bu struktura yoki mana bu strukturadan biri bo'ladi xolos. Ikkalasi ham bo'la olmaydi. Yonidagi gapga qarab turib, yonida yangilar yana kelyap bo'lsa, o'sha zamoniga qarab turib, ikkalasi bo'lishi mumkin, unda o'sha moslaysiz. Lekin odatda testlarda sizlarga uchta strukturani birdan bermaydi, sababi to'g'ri kelib qoladi ular bir-biriga. Bu yerda haqiqatdan yiroqligini bildirish uchun ishlatiladi. Shuning uchun ham o'zini zamonidan bir zamon orqada beradi. Strukturasi egadan keyin bu tushib fe'l, ikkinchi darajali bo'laklar, ergashgan if, ega, fe'l deydi, ikkinchi ustun fe'l, plus ikkinchi darajali bo'lak bo'ladi. Mana shu ikkinchi darajali bo'laklar tarkibida e'tibor beringlar. Tomorrow yoki always, usually yoki next plus vaqt qaysi signallari bo'ladi. Bu o'sha avval yo'llaganimiz minotda zamon shakllari, strukturalari va qaysi signallari bilan farqli. Ya'ni bir zamon orqada, chunki bu voqeani aytayotganimizda haqiqatdan yiroq voqeani aytayotgan bo'lamiz. Demak, xuddi mana shu struktura bilan, demak, tomorrow, always, next plus vaqt, every plus vaqt, the day after tomorrow, usually, in plus vaqt, often, seldom, at plus vaqt. Endi bu yerdagi at vaqt deb olganimiz, in plus vaqt, at plus vaqt deb olganlarimiz bu future'niki bo'lishi kerak, kelasi zamonniki bo'lishi kerak. O'tgan zamonniki bo'lsa, bu past unreal'ga o'tib qoladi. Sometimes now at present at the same time currently right now at the moment it worked like present continuous. Umuman olganda hozirgi va kelasi zamon payt signallari bilan ishlatiladi. Bu yerda masalan aytadigan bo'lsak, I should have been would bo'lishi mumkin, chunki shuddan ko'ra would ko'proq uchraydi. IV-ga o'zi should bo'lgani ma'qul edi, lekin IV-ga ham would ishlatiladi. I should have been with his homework if he came tomorrow. U ertaga kelsaydi, uyga vazifasida unga yordam berardi. Ya'ni bu gapni aytayotgan paytimizda u ertaga kelmasligi ehtimoli va kelmasligini hisobiga yordam bera olmasligi ehtimolidan kelib chiqib, ya'ni haqiqatdan yiroq voqea aytilayotgan paytda ishlatiladi. Yoki he would speak to me if he were you now. Agar u seni o'rningda bo'lsa edi, men bilan hozir gaplashgan bo'lardi. Bo'lyapti, bu yerda ham demak haqiqatdan yiroq, chunki birov-birovni o'rnida bo'lishi mumkin emas. Bu yerda yana bitta narsaga unreal'da e'tibor qilasizlar. Agar to be'ni
Vozan işlerçi gerekirse yan, kişi yiğit aile diyen vozanmaz ve işlerçileşi makul rahatsızlarla. Şunun için de angriyelken deyişim, bana şu strukturalarını işlet yapıyan payetlerinizde tübiyin işlerçi gerekirse vozanmaz, bahçe şahsına ve koyasıdır bu halette. Hudu şu halette yani, bir kendi zamanda rahatlığa böyle diyebilirse, struktura, perfektlerin strukturası böyle kalır. Yani pasta amreyalda bu şu ülken zamanındaki hakikaten yurak okuyanı bildir şu üçüncü şartlarda. İlk strukturası iyi gel, bu düşün, her fel değil diye üçüncü üstün fel. İkinci dereceli böyle gel. Bu ikinci dereceli böyle gel takipte tüldür üçü böyle gel. Belki olsa hal böyle gel. Hal da takipte bana şu payet signaller, ülken zaman payet signaller böyle şu mümkün. If bağlı uçu, yergeçler iyi gel. Head, fail değil, üçüncü üstün fail, ikinci dereceli böyle gel, bir adım işte ikinci dereceli böyle gel, takip eder, öldür uçu, hal, bayana, bir şey, hal, diyenimiz, payet hallarda, payet ağır işler, işler arkadaşı mümkün. Bunlar payet signalları değil mi? Ülke zamanında payet signalları böyle de, yesterday, last plus vaxt, vaxt plus ego, on plus vaxt, in plus vaxt, bu vaxt değil mi? Ülke zamanında, at plus vaxt, veya then, at that time, Zemet zettiğinde, eğer future continuous'un ki buysa, unreal'ın ki buyladı, eğer past continuous'un ki buyladı, bir yerde past unreal'ın strukturası böyle halde, zett moment'le yapıp düşünmeyin. Demek, struktura düşünmeyken, boş yapıda future perfect in the past'ın strukturası, ergeç yapıda ise past perfect'ın strukturası şartlandı. Bana şu payet signalları bölgende şu struktura, yok ki aksince şu struktura bölgende payet signallarını bana şu halatta bu işler gereği bölgede. Misal uçak edilen bir şey, I should have helped, yok ki bu bölgede probably, I would have helped him with his homework if he had come yesterday. Demek, keçe bu, eğer kelgen edeydi, uyga vazifası da bunu yoldan vermeyen bölgede. Yani kelimanda var, yoldan vermeyen hakikaten, Irak olarak. Oldun ki, Unreal'ın özü de payet signalı tomorrow oldu. Bir de tomorrow gibi yesterday. Demek ki tomorrow oldu past geliyordu. Yesterday bilen ise past perfect geliyordu. Yer geçmekti. Şunu söyleyeyim ki tomorrow olasında. Yok ki koyması, he would have spoken to me at that time if he had been you yesterday. Eğer senin örneğinde bu ilgiyanı neydi? Kiçe? O işe kayıtta o men bilen yaklaşılan oylardı. Yukarıdaki misal bilen akoslaşılarız için verilgen bu misal. Demek bu ötken zamanındaki hakikatten İran doğrayan bildiriş için işletilirken. Şimdi real yaklaşımında o da öz düşünmeyen aralaştık strukturada. Şunun içinden bunu aralaştırmayı da unreal olan past unreal. İki kere yaptı, iki kıl payet signali böyle diyen buysa demek mixed. Aradaş kılıp alışmak mümkün. Bu digerden boş yapıda unreal'ın özünü strukturası, ergeç yapıda past unreal'ın strukturası görüşmek mümkün. Yok ki ikinci halatta boş yapıda past unreal'ın strukturası, ergeç yapıda ise unreal'ın özünü strukturası kılıp alışmak mümkün. Yani strukturda eğer would, should, fail, present yok ki future payet signali bölgen halatta if then ki eğer had, fail değildi üçüncü üstün fail, bu gapta ise past payet signali bugün halette işlerdi. Mesela dedi, I would go there now if you had given me the address yesterday. Herhalde birinci yapta now demek hazır bir zamanı ki, ikinci yapta yesterday, ülken zamanı ki bu digerde unreal condition'ın birincisi de, ikincisi de past unreal condition'ın bu yaptı. Tercüme kıladığım bir şey, keçe menge manzılını bergenliğindeydi, hazır bu yerge borardım. Yani borgen bu bu anlattım deyimiz. Kelası da iki kıl payet signallar, mixed condition'ını, unreal olan, past unreal'ını, ama şu iki kelasını, aralaştık durasını hosunkla yaptı, bu hal yaptı. Değil mi? B'si de ise, aksince böyle bir boş geldi past unreal. İlgar bu çünkü her fail değil, üçüncü üstün fail. Plus past payet signal böyle yaptı. Şimdi ikinci derece böyle kadar ki burada. Bağlı uçuyor, if, yergeçlerde iyice fail değildi, ikinci üstünün fail böyle de eğer ikinci dereceli bölgeye takipte present yok ki future'ın payet signali böyle de gelmiyorsa. Misaldan sonra düşünürlerdi, I would have gone there yesterday. Yesterday bölgeye de bir çözüm, would have gone there. Fake şakir koyu yaptı, past unreal strukturası.
If you were always honest with me. Always deganlik uchun bu yerda endi past simple strukturasi bu ishga to'g'ri kelyapti. Agar men bilan doim rostgo'y bo'lganingda edi, kecha u yerga borgan bo'lardim. Bilib, demak, struktura mixed aralash struktura bo'lgan. Endi bundan tashqari, mana shu o'zi if gaplarning o'zidan tashqari if qatnashmagan holatda bu hali subjektiv modda hali to'g'ri yana o'tamiz. Bu yerda kimsaga zarur bo'lgani uchun vishli gaplar bor bu yerda. Vishli gaplarda demak, o'zining ikkita strukturasi bor. Mana shu vish qatnashda bo'ldi bosh gapni kesimida. Bu holatda endi vishli gaplarda qo'shma gaplar hosil bo'ladi. Vishdan keyin to fe'l kelib ba'zan nima sodda gap bo'lishi mumkin. Bu yerda faqat qo'shma gap hosil bo'lgan holat. Ya'ni ega plus vish vishis bo'lganda yoki B holatda vish vishis vishis bo'lganda undan keyin bog'lovchi z bo'ladi yoki z bog'lovchi tushib qolishi mumkin. Undan keyin ega keldimi kesimi. Demak, vish vishisda hozir bo'lsa ham bu yerda hozirgi zamon bo'lmaydi. Vishdan keyin doim keyingi keladigan gapni kesimi o'tgan zamonda yo past simple yoki past perfect shaklida bo'lishi kerak bo'ladi. Ba'zan hatto past perfect continuous yoki past continuous bo'lib ketishi mumkin, lekin albatta past bo'ladi. Vishdan keyin yana bir gap keladigan bo'lsa. Birinchi strukturada oladigan bo'lsak, ega vish vishis z bog'lovchi bo'lsa ham bo'lmasa ham bo'ladi. Undan keyin ergashlar ega fe'lni ikkinchi usulda fe'l bo'ladi. Agar ikkinchi darajali bo'lakli tarkibda present yoki future, ya'ni present bu yerda future yoki qayerda mana present past signallari bo'ladigan bo'lsa, mana shu strukturada ishlatishimizga to'g'ri keladi. Misoldan hisoblab ko'ramiz. I wish z tushib qolgan edi bu yerda, qo'ysa ham bo'ladi. You came to us tomorrow. Ana shu yerda tomorrow bo'lganligi uchun ham nima? Keyin bo'lyapti, had come emas. Yoki now bo'lganda ham xuddi shunday I wish you came to us now bo'lyapti, chunki present future bo'lganda past simple ikkinchi ustun noto'g'ri fe'l bo'lsa qo'yamiz. Demak, qani edi deb tarjima qilamiz. I wish'ni qani edi sen kecha ertaga biznikiga kelsaydin. Ya'ni kelmasligi ehtimolidan kelib chiqadi. He wishes that tushib qolsa ham bo'ladi. You help him next week. Yoki xuddi shu yerda you always help him desak ham bo'ladi. U istardiki, istaydiki sen kelasi hafta unga yordam bersaydin. Ya'ni bu yerda o'sha next week bo'lganligi uchun yana qaytib aytaman, mana shu next weekni olib qo'yib, ega kesim orasiga always ni he wishes that you always help him. Qani edi deydi u, ya'ni u istaydiki sen doim unga yordam bersaydin bo'lib ishlatilishi mumkin bo'ladi. Ikkinchi struktura esa endi o'sha present future past signal emas, ergashgan tartibida past zamonlarni past signal kelganda ega wish wishes wishes bo'lishi mumkin bu yerda. Wishes bo'lganda o'z-o'zidan ergashganda past perfect bo'lishi aniq bo'lib qoladi. Ega wish wishes wishes z bog'lovchisiz qo'ysa ham qo'yilmasa ham bo'ladi. Egadan keyin past perfect shakl had fe'l deydi, noto'g'ri fe'l bo'lsa uchinchi ustun fe'l qo'yiladi. Demak, ergashgandagi past signali pastniki o'tgan zamonniki bo'lgan holatda. Misoldan I wish it that again, you had come to us yesterday. Yesterday bo'lganlik uchun bu yerda endi keyin qo'yolmaymiz. Aslida buni ortiqcha shaklida yesterday bilan keyin qo'yish kerak edi, lekin bosh gapida wish wish wishes wishesda turibdimi, demak bir zamon orqada ishlatishimizga to'g'ri keladi. Men istadimki kecha biznikiga kelganingda edi. Ya'ni kelmaganligi aniq haqiqatdan yiroqlik bo'ldi. She wishes that they had helped her last week. Bu yerda ham ikki zamonni past signali bo'lganligi uchun bu yoqda wishes bo'lishiga qaramasdan, demak, u istardiki, istaydiki ular o'tgan hafta unga yordam berganlarida edi. Ya'ni yordam bermaganlari tushunarli, haqiqatdan yiroqligi tushunarli bo'ladi. Bundan tashqari ham hali past signal strukturalar bor. Masalan, would rather, would sooner'dan keyin ham ega kelsa, kesim albatta pastda bo'lishi kerak. Xuddi wish qoidasiga o'xshab, mana shu yerda wish bo'lmaydi, would rather bilan would sooner bo'lgan holatda
Bu drazı usulünde bugünden kurdu şu strukturada işletilerde. Demek ki vişitlerin oranında demek bu drazı usulünde gelebilen bir şey. Bundan kim iyice kese, kesim albatta pastayı, bak ki past perfekte bir şey var. Bundan taşları ezifezdo, güya, deyip tercüme kıladırken bağla uçuradan kiyinem, hakikatten yürü havaqıya kiladırken bu ise, demek onu deyem, present, future örneğe past, past örneğe ise, past perfect işlendirilişi uçuraydı. Bundan taşları subjective movement strukturaları yan var, bunlar da ergeçlikte daimi should. Üç raşı var, onlardan hala kimi manzurlarda yeni örgünlerimiz.